Alaykum. Mana, Sharqi bozor do'konida sizlarga yangilik tashlaymiz degandik. Mana, barcha yangiliklarni birma bir обзор qilib o'taman. Ko'rasizlar, sifatiga, narxiga yoqsa, layk bosib qo'yamiz, yaqinlarga ulashib boramiz. Ko'rishinglar mumkin, kabloli тапочка larimiz, banteli, silver rangi, 36 dan 40 gacha. Buni 3 xil расцветка si bor, qorasi bor и mana bulari ham bor. Mana, бежевый si bor. Bularning narxi esa 110 ming so'mdan. И mana bulari ham bor. Ko'ringlar, shisha tovonli. Juda ham ajoyib anaqalarda, Xitoy фабричный. Bularni mana bu jigar ranglari ham bor. 110 ming so'mdan. Nima dedida? Sharq bozor do'konida mana. Sal baland so'ragan uchun balandlari ham bor. И mana bu ko'zliklari ham bor. Nima dedida? Баклажка lar 110 ming so'mdan, 36 dan 40 gacha. Sharq bozor do'konida mana gold цвет i nima dedida? Gold цвет lar, tilla rang. Tillani suvda cho'milganga o'xshaydi bu. Kumush ranglari ham bor, mana ko'ringlar. 110 ming so'm Sharq bozor do'konida. O'zbekiston bilan доставка miz ishlab turibdi. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Sharq bozor do'konida 110 ming so'm. Mana bularimiz ham bor. Сланцы so'raganlar uchun mana сланцы atirgulliklar bilan 110 ming so'mdan. Qoralari ham bor, 110 ming so'm. Ko'raverasizlar, молочный lar bor. Mana bular резинка li, mana пружина liga o'xshaydi. 110 ming so'mdan. Mana, ko'raverasizlar, Sharq bozor do'konida.